Assalomu alaykum azizlar, siz tezkor xabarlar kanalidasiz. O'zbekistonda pensiya yoshi oshirilishi mumkin. O'zbekiston hukumati tomonidan 1993-yil qabul qilingan pensiya to'g'risidagi qonunga muvofiq, pensiyaga chiqish uchun talab etiladigan yil staji ayollar uchun 20 yil, erkaklar uchun 25 yil etib belgilangan. Pensiya tizimini isloq qilishga qaratilgan yangi konsepsiyada bu talab bekor qilinmagan. Bu haqda Pensiya jamg'armasi ijro etuvchi apparati bo'limi boshlig'i Shuhrat O'taganov javob berdi. Sobiq ittifoqda 1956-yil pensiya to'g'risidagi qonun qabul qilingan bo'lsa, pensiya yoshi ham, pensiyaga chiqish talabi ham o'sha turibdi. Yangi ishlab chiqilayotgan konsepsiyada ko'pchilikni qiynaydigan bir masala bor. Pensiya yoshini oshirish. Hozirda bu ishni amalga oshirish uchun xorijiy davlatlar tajribasini o'rganyapmiz. Uzoqqa bormaylik. O'sha 1956-yilda qabul qilingan qonun barcha hamdo'stlik mamlakatlarida amalda bo'lgan. Lekin sobiq ittifoq parchalangach, ya'ni 1990-yildan keyin har bitta davlat o'zining pensiya tizimini qaytadan ko'rib chiqdi. Sobiq ittifoq davlatlarida qo'shni mamlakatlar Qozog'iston va Qirg'iziston pensiya yoshi ayollar uchun 58, erkaklar uchun 63, faqat Turkmanistonda ayollar 57, erkaklar 62 yosh deb o'zgartirilgan. Yoki misol uchun o'tgan yili Rossiyada ham pensiya yoshi isloq qilindi, oshirildi. Davlat rahbari darajasiga bu masala ko'tarildi, lekin ularda bu qonun qabul qilindi. Hozirda bu masala ustida o'ylayapmiz. Bizga konsepsiyani 2020-yil yanvar oyigacha tugatish borasida prezident tomonidan topshiriq berilgan. Biz bu masalani o'rganamiz. Yakuniy konsepsiya loyihasida pensiya yoshini oshiramizmi yoki bosqichma-bosqich oshiramizmi? Bu masala albatta ko'rilib chiqiladi, deya tushuntirdi O'taganov. O'taganov konsepsiyadagi ikkinchi fuqarolar e'tiborini jalb qilishi mumkin masala haqida ham esga oldi. Bu talab etilgan staj tushunchasi. Hozirda bizning qonunchiligimizda pensiya tayinlash uchun kamida 7 yil ish staji bo'lishi kerak. Xalqaro mehnat tashkilotlarining talabi bo'yicha pensiya tayinlash uchun 10 yildan 15 yilgacha minimal ish staji bo'lishi kerak. Ko'pgina rivojlangan davlatlarda bu ko'rsatkich 15 yildan ham ortig'ini tashkil qiladi. Faqat O'zbekiston bu minimal talab sobiq ittifoq davlatlari orasidagi eng kichigi, ya'ni 7 yilni tashkil etadi, dedi pensiya jamg'armasi vakili. Ta'kidlanishicha, hozirda bu talabni ham oshirish masalasi o'rganilmoqda. Ehtimol bu ishni ham bosqichma-bosqich, ya'ni har yili 1 yildan oshirish yoki aytaylik 2023-yildan 10 yil qilib belgilash masalasi konsepsiyaning oxirgi loyihasida aks ettiramiz, dedi O'taganov. Eslatib o'tamiz, ayni vaqtda O'zbekistonda pensiya yoshi ayollar uchun 55 yosh, erkaklar uchun 60 yoshni tashkil etadi. Bu mustaqil davlatlar hamdo'stligiga a'zo davlatlar orasida eng past ko'rsatkich. Bugungi sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Agarda videorolikimiz sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, like bilan baholab o'ting. Agarda kanalimizga mehmon bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.